Arcangelska Salom. Mening ismim Kinga. Men Warszawa tibiot universitetnin talabasimen. Va akucherlik yonalishi talabasimen. Arcangelsni mening kanalimga taklif ilmokchiman. Agar siz mening kanalimga obuna bolsangiz, shubhasiz insontanasi va tibiotni boshqa kezikarli ma'lumotlarni bilib olasiz. Har haftada uchtadan yangi ma'lumotlarni yuklab boraman. Kanalim sizga yoqadi, sizga video dasturimni tomosha qilishni taklif qilaman. Odamning ko'zi boshqa tana qismlari singari o'sadimi? Nima uchun kaf barmoq tirnoqlari oyoq barmoqlariga qaraganda tezroq o'sadi? Nima uchun biz ba'zi tushlarni eslaymiz? Nega ba'zi odamlarning yuzida sepkilar mavjud? Kasal bo'lganimizda nega isitmalaymiz? Qizlarning o'sishi yosh o'tgan sayin sekinlashadi. Shuning uchun kichkina bolalar juda yoqimli. Qizlari tananing bo'lgan shakliga mos emas va qataro ko'rinadi. Barmoq suyaklarining uzunligi uning o'sishini shuncha tezlashtiradi. Ammo ovqatlanish yorug'ligining ta'siri ko'plab boshqa turlarning ham ta'siri mavjud. Uchlar minglab yillar davomida odamlarni hayratga solib keladi. Ba'zilar buni ma'nosiz deb o'ylashadi. Boshqalar esa bizning aqliy muvozanatimiz uchun zarur deb o'ylashadi. Aksariyat odamlarda tungi 4-dan 8-gacha bo'lgan vaqtdagi tushlar tushkunlikka tushiradi. Ular stress, xavotirga duch kelishadi. Lekin ularning aksariyatini eslay olishmaydi. Izlanishlar shuni ko'rsatadiki, agar siz o'zni tez harakatlanishida uyg'onsangiz, tushni esla qolishingiz mumkin. Sepkilar diridagi melanin to'plamidir. Ular odada, yuz va yelkalarda uchraydi. Terisi toza odamlarda ko'proq uchraydi. Ular shuningdek genetik holatdir va quyosh teriga tushgandir. Aniqroq ko'rinadi. Immunitet reaksiyasini keltirib chiqaradi. Bu yurak urishi va qon o'kimining o'chishiga olib keladi. Bu tana haroratini ko'taradi va suvsizlanishga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ko'p toza suyuqlik ichish muhimdir. To'plagan ma'lumotlarim sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar video dasturim yoqgan bo'lsa, like bosishni hamda kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Agar sizda taklif yoki savollaringiz bo'lsa, videoni tagiga comment qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha!